Mas'uliyatsiz, ko'ngliga kelgan ishni qilib yuradigan xodima kerak emas. Kim ekan? Folbin. Opa, hammasi aytganimdek. Rahmat sizga. Hayotimga yana aralashsang, mendan yaxshilik kutma. Folbin deb yozilgan raqamdan qo'ng'iroq bo'ldi. To'g'rimi, xijolat bo'lib ketding? Undan keyin u kelib turib, senga nimadirlar gapirib ketdi. Malikaga nimadir qilib qo'ydingmi? Men tushunmayapman. Malika? Voy, assalomu alaykum, kenay. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keluvdik. Bu deyman, Tohir Zuhro bilan kechasi ham ajralmaysizlar shekilli, a? Borib avara bo'lmang deb, narsalaringizni o'zim yig'ib keldim. Uyimni iflos qiladigan qiz bilan yashamayman. To'g'ri tushunasiz, Malikaxon? Qayerdan bilaman, balki ertaga erim bilan ham don olishib yurarsiz. Og'zingizga qarab gapiring, kenay. Endi deyman-da. Mayli, bora qoling. Tinchlikmi, Malika? Nima bo'ldi? Tinchlik. Bu. Bu surat qayerdan keldi? Shunday katta shaharda kelib-kelib meni oyog'im ostidan chiqadimi? Yo'q. Men tushunmayapman. U Firuza shaharlik emasdi-yu. Taqdir hazilimi bu? Yoki meni kimdir atay meni kelishimga qo'yib qo'yganmikin? Kim bo'lishi mumkin? Shuncha yildan keyin shu yetmay turibdi o'zi. Charos bilish kerak emas. Nima bo'ldi, Malikam? Malika? Yana nimadir dedimi? Yo'q. Hech narsa, faqat ko'rgani kelibdilar. To'g'risini ayt, nima dedi? Hech narsa, ko'rgani kelibdilar. Shu. Malika, aldashni ham bilmaysan-da. Shu seni ko'rgani keladimi? Unda mana bular nima? Narsalarimni olib kelibdilar. Yana ko'chada qoldim. O'ylama.
Chiqquningcha uy topib qo'yaman. Topa olmasam ham, xavotirlanma. Bilasan, bir o'zim yashayman. Bor, bemalol yashayverasan. Bo'pti, bitta xonani senga beraman. Bir o'laman desa, siz kulaman deysiz-a? Nima, uydan chiqarsa urush kerakmi? Yaxshi ham borsiz. Sekin, ehtiyot bo'lib chiqing. Bo'ldi. Qo'limni qo'yversiz bo'ladi. Men yaxshiman. O'zim yura olaman. Ehtiyot bo'ling. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Faqat biroz boshim aylandi. Anu tekshiradigan apparatni shovqini yoqmadi. Hech qisi yo'q. Hozir hammasi o'tib ketadi. Siz biroz yotib dam olib olsangiz yaxshi bo'lardi. Uyga qachon ketsam bo'ladi? Buni men bilmayman. Bosh shifokor hal qiladilar. Ular bilan gaplashasiz. Unda o'sha bosh shifokorni chaqirib bera olasizmi? Adashmasam turmush o'rtog'ingiz ular bilan gaplashyaptilar. Unda mayli. Rashtakamni o'zlaridan so'rab bilarman. Menimcha hali veri sizga ruxsat berishmasa kerak. Odatda bemorlar oxirgi nuqtaga qadar nazorat ostida bo'lishadi. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Menga nima qipti? To tuzalib oyoqqa turmaguningizga qadar deyman-da. Axir aytayapman-ku, men yaxshiman. Shunchaki charchaganman. Balki qonim kamaygandir. Shunga vahima qilib, meni olib o'tiribsizlar. Ming bor uzr. Biz bosh shifokor buyrug'ini bajaryapmiz. Cheksiz zarar. Undan tashqari bu yerda mumkin emas. Nega shu darajaga kelguncha biror bir xabar bermagan? Belgilarini sezmagan bo'lishi mumkin emas. Bosh og'rishi, ko'p bosh aylanishi, sababsiz burun qonashi. Nahotki ayolingizda bunday holatlarni ko'rmagansiz. Bilmadim, doktor. Rostini aytsam, biz bir necha oy birga yashamadik. Shu vaqt oralig'ida uni ahvoli qanaqa bo'lgan, xabarim yo'q. Tushunarli. Unda ayolingiz bilan gaplashib ko'rishimiz kerak. Qachondan beri bunday holat kuzatilgan? Nimaga shu vaqtgacha doktorga murojaat qilmagan? Yo'q, doktor, yo'q, kerak emas. Keragi yo'q. Yulduz juda ham ta'sirchan ayol. Darrov tushkunlikka tushib qoladi. Gap nimada ekanligini sezdirmaymiz. Axir u yosh bola emas u, doktor. Hech narsani fahmiga bormaydigan jem bo'lib turadigan. Kechirasiz, doktor. Uzr, kechirasiz. O'zimni qo'lga ola olmayapman. Sizni yaxshi tushunib turibman. Operatsiya uchun nima kerak? Nima kerak bo'lsa, hammasini topaman. Hozircha bir narsa deya olmaymiz. Bunday operatsiyalar bo'yicha bir zo'r mutaxassis bor. Xo'sh, kim u? Bilishimcha, u hozir Moskvada yashaydi. U bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Agar bu odamni operatsiyada bosh bo'lishga ko'ndira olsak,
judayam yaxshi ish bo'lardi. Ko'ndiraman, ko'ndiraman. O'zim gaplashaman. Qancha kerak bo'lsa, topib beraman. Faqat yulduz tuzalib ketsa bo'ldi. Shoshilmang. Men avval professor bilan bog'lanib olay. Unga holatni tushuntiray. Agar rozi bo'lsa, qolgan masalani o'zingizlar gaplashib olasizlar. Kelishdikmi? Yaxshi, faqat tezroq doktor. Kech bo'lib qolmasin. Qo'rqmang, sabr qiling. Imkon qadar tez hal qilishga harakat qilamiz. Faqat sizdan bir iltimos. Qanaqa? Ayolingizga hech nimani sezdirmang. Har doimgidek munosabatda bo'ling. Bizga birinchi navbatda bemor tahlikaga tushib qolmasligi kerak. Xo'p bo'ladi. Albatta, unga hech nimani sezdirmayman. Yaxshi. Toza havoda aylantiring. Lekin juda ham charchatib qo'ymang. Imkon qadar kunni issig'idan asrang. Chunki u boshni og'rig'ini kuchaytirishi mumkin. Tushunarli. Doktor, biz uyga ketsak bo'ladimi? Aslida bizni nazoratimizda bo'lsangiz yaxshiroq edi. Lekin agar bemorga yoqmasa, doimiy ushlab turish uni ruhiyatiga ta'sir qilishi mumkin. Shunday ekan, hozircha sizlarga ruxsat beramiz. Ammo har kuni bemorning holatidan bizni xabardor qilib turasiz. Albatta, doktor. Hafta oxirida yana bir marta olib kelasiz, ko'rik uchun. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Xizmatingizga rozi bo'ling. Xo'p, xo'p, rahmat. Salomat bo'ling. Voy, biram toza havoni sog'inibman. Ko'proq. To'g'ri ovqatlanishga rioya qilsang, har kuni aylantiraman toza havoda. Rahmat. Mashinam turibdi, ketdik. Nimaga to'xtab turibsan, yur. Haligi Farox aka. Haligi shahardan nima ko'p? Astonovkalar ko'p. Eng yaxshisiga boraman. Yur. Qayoqqa boraman men? Malika. O'layotgan narsangni qara. Hozir biror joyga borib ovqatlanamiz. Keyin uyga boramiz. Uyimda o'zimdan boshqa odam bo'lmasa, nimasini o'ylaysan? Uyingizga g'alati emasmi? Ha. Nima, menga ishonmayapsanmi? Gap ishonchda emas, haligi. Yur. Ketdik. Qolganini keyin bafurja gaplashamiz, xo'pmi? Xo'p. Qani, o'tir. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Xo'p, aytganingizdek qilamiz. Xo'p. Telefoningizni ko'tarsangiz-chi? Hozir
Bugünce işke borolmayman. O'rnimni bildirmay tur. Bu qanaqasi? Boshqarmada odam kelyapti. Tinmay sizni so'rashyapti. Men qanday qilib o'rningizni bildirmay turaman? Sizga ikki tomchi suvda o'xshasam ekan, boshqa gapida. Bunchalar qo'polsiz? Men bor uzr. Eshik ortida siz borligingizni bilmabman. Uzoqni ko'zlay bilish hissiyatingiz bor edi-ku shekilli. Ha, bu degani eshigu devorlarni ortini ko'ra oladi degani emas-u? Xo'p, mayli. Yo'limdan qocharsiz. Siz bilan gap sotib turishga bekorchi vaqtim yo'q. Ishlashim kerak. Ishlashingiz shart emas. Allaqachon siz bilan shartnoma bekor qilindi. Bu haqda o'qishingizga ham xat jo'natdik. Qanaqasiga? Shunaqasiga. Kim sizga 3 kunlab oyoq osmonga qarab yotsin dedi. Ishlash endi sizga kelib qoldimi? Xohlasangiz ishga kelib, xohlasangiz kelmaysiz. Xullas. Boshqarmadan nazoratchilar kelgan. Sizni ishdan olishdi. Jiddiy aytyapsizmi? Albatta. Xullas, siz bilan hazillashib o'tiradigan vaqtim yo'q. Ishlashim kerak. Nima bo'ldi? Kechadan beri ko'chaga tikilyapsan. Biror kimni sog'indingmi yo? A? Hech kimni sog'inmadim. Meni ham hech kim sog'inmaydi. Zerikdim. Bir aylanib kelmaymizmi? Oyog'imizni chigilni ham yozardik. Meni deb o'zingizni urintirishingiz shart emas. Yo, tavba tavba. O'zing mushtekkinasan-u, 60 ga kirgan chollardek gapirasan-a? Yo'rgakda qarganmisan, nima balo? Men ham zerikdim. Sabina opangni esa kutishdan foyda yo'q, o'zi bilan o'zi ovora. O'zim ham biror joyga chiqsammikin deb turdim. Siz boravering. Barbar men bilan mazza qilib aylana olmaysiz. Nega endi? Siz kattasiz, men esa kichkinaman. Yana o'g'il bolaman. Sen qari xotinsan, demoqchisan-da? Yo'q, unday emas. Shunchaki biror bir dugonangiz bilan aylansangiz yaxshiroq bo'larmidi degandim. Sen hech ham yosh bola emassan. Aqling baloga ham yetadi. Ko'p gapirma. Undan keyin bu issiqda dugonani qayerdan topaman? Sen bilan bir jahongashtalik qilamiz. Ketdik. Nima degani u? Dunyo kezamiz degani. Sayr qilamiz degani, bolam. Qani, kiyimlaringni almashtirib chiq. Men ham tayyorlanaman. Yur. Qayerga boramiz? Shunda katta shaharda aylanadigan joy topsak kerak. Yur. Tezroq bo'la qol. Xo'p. Tinchlikmi? Nima qilyapsan? Ovqat qilyapman. Hali senga mumkin emas-u. Siz ham menida beshdan qoldingiz. Xumora ham birozdan keyin maktabdan qaytadi. Tushlik qilish kerak-ku.
Yulduz, bunun için avvara bo'lib ovqat qilish shart emas. Yaxshi tanish restoranim bor. O'shandan biror nima buyurtma qilamiz. Yo'q, ko'cha ovqatlariga ishonch yo'q. O'zim pishiraman. Qaysarliging qomadi dey. Yaxshi ishonchli restorandan buyurtma qilamiz. Yo'q, bo'lmaydi. Uy ovqati baribir boshqa. Qaysarliging qomadi dey. Bugun o'zi shifoxonadan kelgan bo'lsang. Ozgincha dam olsang-chi. Qo'y, menga ber shuni. O'zingni o'rin turma. Zerikdim axir. Dam olsam Eva bilan-da. Eh, qaysar qiz, qaysar qiz. Mana, men yaxshiman. Buncha xavotir olasiz. Dam olib, tezroq kuchga kirsang, yaxshi bo'lardi dey onasi. Sen bo'lsa, o'zingni ayamaysan. Mana, qarang. Hammasi joyida. Xavotir olishingizga hech ham hojat yo'q. Mana, endi osh qilyapman. Hammamiz keyin birga o'tirib tushlik qilamiz. Ke, unaqada bugun an'anani o'zgartiramiz. Ber qo'lingdagini. Sen o'tir. Bugunchi esa ovqatni men pishiraman. Sizmi? Ha? Pichoqni to'g'ri ushlashni bilmaysiz-ku? Nega unaqa deyapsan? Biror marta qozonni boshiga kelganingiz ko'rmaganman. Mana endi ko'rasan. Faqat nima qilishim kerakligini birma-bir aytib turasan. Xo'p? Xo'p. Ana menga ber. Farruh aka. Hmm? Menga tezroq uy topaylik. Obbo, uyga kirmasdan uy topaylik deysan? Avval uyga kir, ozgina dam ol. Vaqtimiz bo'lishi bilan senga uy topamiz. Xo'pmi? To'g'risini ayt. Shunchalik qo'rqayapsanmi mendan? Yo'q, shunchaki. Malika. Bo'ldi, bu mavzuni yopamiz. Xo'pmi? Xo'p. Aytgancha, bir o'zing qo'rqmaysanmi? Eshikni hech kimga ochmasdan o'tir, xo'pmi? Qani ketik bo'lmasa, hali ishga borishim kerak, maylimi? Ha, seni tushunib turibman, Malika. Lekin hech qachon mendan xijolat bo'lma. Birovni gapi bilan yashasak, ikkalamiz ham qarib qolamiz. Tushundingmi? Yur. Iya, Sabina nima qilyapsiz? Ko'rmayapsizmi? Lashlushlarimni yig'yapman. Buni ko'rib turibman, lekin nimaga? Nega bo'lardi? Kimlarnidir? Bemaza garchiligini deb 3-4 kun ishga kelmaganim sababli kovushimni eshikka qarab to'g'irlab qo'yishdi. Tushunmadim. Kim to'g'irlab qo'yadi? Kim bo'lardi? Bugungi kelgan boshqarma bosh vakillari, siz bilan birga kirib kelgan odam esa bu xabarni birinchilardan bo'lib yetkazdi. Kim? Bahodir akammi? Hazillashganlar shekilli. Bahodir aka sizni ish qobiliyatingizni maqtadi. Kelgan amaliyotchilardan faqat sizni olib qolishni taklif qildilar. Yana aynan shu bo'limda. Nima? Demak, men haydalmadimmi? Yo'q, nega haydalasiz? Men haydalmadimmi? Universitetga ham xat yuborilmagan, to'g'rimi? Yo'q, qanaqa xat? Voy. Gapni ham olasiz-da. Mana. Mana bularni ko'rib chiqing. Nimaga meni aldadingiz? Aldamadim. Ehtimoli bor holatni aytdim xolos.
Şu iki saat içinde kanı kahvalgi çüşkenimi biles mi? Siz çi? Şu üç gün içinde siz edip kanı kahvalgi çüşkenimi biles mi? Bunge oziz sebepçisiz. Bugün işteyem siz ayıbiyiz yeterli. Şundayken... Xısabdi? Men korktum. Üniversitede hemen aldı da baş egip duruşumunu oylab bolarım boldu. Şarmandalarca kaytıp barıştan korktum. Men esa siz yo'qotib qo'yishdan qo'rqdim. Rostdan ham shunday bo'ldi. Hammayli, buning ishga aloqasi yo'q. E'tibor bermang. Narsalaringizni qaytib joyiga qo'ying, faqat tezroq. Xo'p. Hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Xo'p. Ey, parvoz bo'lib ketding-u? Ertalabdan beri kuzataman. Darding bo'lsa ayt, birga hal qilamiz. Namuncha bu boshiga dunyoni dardi tushgan odamdeksan. Yoki uyda muammo bormi? Hammasi joyida. Ha. Folbinga ishonasam? Nima? Folbin? Ha, Folbin. Ishonasammi? Ey, qo'ysang-chi. Folbinga ishonasammi? Jinnimisan? Miyasi bor odam Folbinga ishonmasa kerak, Amir. Yana bir gap. Ayollar ishonishi mumkin. Shunaqa. Folbinga bormoqchimisan? Taxtingdan oshtirasanmi, baxtingdanmi? Aytgancha, kenayim san aytganday Folbinga boribdi. Ha. 9 yildan beri befarzand. Folbinam uchiga chiqqan ayyor ekanmi? Kenayimni hamma ma'lumotlarini o'zidan so'rab olib, qaytadan o'ziga aytib beribdi. Uni ustiga 100 dollar opti. Keyin dorimi yey, giyohmi yey, nimadir beribdi. İçkin deb. Ey, bechara kenayimni soddaligini qara. Olib shu narsani, uyga qursan bo'lib qaytibdi. Eng qiziq joyini aytay menda. Nima bo'lgan? U dorini akamga ichirganida, akamni hamma joyi qizarib, toshma bosib ketibdi, bilsang agar. Keyin bilsak, akamni giyohga allergiyasi bor ekan. Yo'q. Ha. Yo'q. Ha. Ha. Bu foydali. Ichkariga kiramiz. Ketdi. Qidirib-qidirib oxiri sizni topdim. Nimaga keldingiz? Mehmonni ham shunaqa kutib oladim. Yo'q, kechirasiz, lekin siz menga mehmon emassiz. Uyni sizni nomingizga o'tkazib bermoqchiman. Tushunmadim. Tilim bor ekan deb gapiraverasanmi? Ha? Asl basharang endi ochildi san shaytonni. Nima? Birovni sevgan yigitini tortib olib. Malika farishtayu, men shayton bo'lib qoldimmi? Shu dargohni tamomlagan bir inson haqida ma'lumot kerak edi. Bir vaqtning o'zida ikkala tomonga o'ynamoqchimisiz?